Prezident alkogol va tamakka mahsulotlarining tarqalishini hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi qonunni imzoladi. Qonunga ko'ra, alkogol va tamakka mahsulotlarini quyidagi holatlarda realizatsiya qilish taqiqlanadi. Tarkibida nikotin mavjud bo'lgan mahsulotlar, qizdirilgan tamakka mahsulotlari, elektron sigaretlar, veyplar, nikotin suyuqliklari, chilim uchun mo'ljallangan qorishmalar tamakka mahsulotlariga tenglashtiriladi va ularga nisbatan ushbu turdagi mahsulotlarni cheklashga qaratilgan hamma choralar amal qiladi. O'zbekiston hududiga chekilmaydigan tamakka mahsulotlari, jumladan nikotinli sinyus, chaynaladigan tamakka va nikotinli shirinliklarni olib kirish va sotish taqiqlanadi. Tarkibida jozibadorlikni oshirishga qaratilgan moddalar bo'lgan elektron sigaretlar, ular uchun nikotin va nikotinsiz suyuqliklarni olib kirish va sotish taqiqlanadi. Savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarida tamakka mahsulotlarini ko'rsatish va ochiq namoyish qilish taqiqlanadi. Ushbu tartib 45 dan ortiq mamlakatlarda amalga oshirilgan. Unga muvofiq savdo maydonchasida faqat qog'ozga bosilgan sotiladigan tamakka mahsulotining ro'yxati joylashtiriladi. Mahsulotning o'zi xaridorga ko'rinmaydigan joyda saqlanadi. Sigaret qadoqlariga qo'llaniladigan rasm ko'rinishidagi tibbiy ogohlantirish hajmi 40% dan 65% ga oshirilmoqda. Savdo avtomatlari orqali o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish javonlaridan elektron tijorat ko'rinishida masofaviy savdo orqali, shuningdek ko'chma savdo orqali bolalar tovarlari sotiladigan binolarda o'yinchoqlar, shirinliklar va boshqa bolalar mahsulotlariga taqlid qilinganda 21 yoshga to'lmagan shaxslarga va ushbu yoshdagi shaxslar tomonidan sotish taqiqlanadi. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan 3 oy o'tgach kuchga kiradi.